Davron Tillayev, assalomu alaykum. Maturidiy va Ash'ariylar aqidasidagi orasidagi farqni tushuntirib bering, rahmat debdilar. Oralarida lafziy ma'noda farqlar bor deydi ulamolar. 60 ga yaqin farq bor. O'sha 60 tani ham qisqartirib 6 ta, 4 ta lafz ma'nosida farq bor deyishgan. Lekin umumiy ma'noda bularning o'rtasidagi farqlar aqidani buzadigan darajada emas. Lafziy ma'nodagi farqlar. U farqlar e'tiborga molik darajadagi farq emas. Davron Tillayev, assalomu alaykum. Maturidiy va Ash'ariylar aqidasidagi orasidagi farqni tushuntirib bering, rahmat debdilar. Oralarida lafziy ma'noda farqlar bor deydi ulamolar. 60 ga yaqin farq bor. O'sha 60 tani ham qisqartirib 6 ta, 4 ta lafz ma'nosida farq bor deyishgan. Lekin umumiy ma'noda bularning o'rtasidagi farqlar aqidani buzadigan darajada emas. Lafziy ma'nodagi farqlar. U farqlar e'tiborga molik darajadagi farq emas.